Ertalab vohli uyg'onsam, papchigi X kostyum kepti yana. Voy, dedim-da, birinchi serebroga aylantirib ko'rdim. Juda ham serebroyim ko'p, nima chiqar ekan deb. Mami chiqdi. Hayron bo'lmadim, chunki bir xil narsa pabikda. Endi serebrolarim tugatib, keyin sekin yusiga o'tdim. 565 yusim bor ekan, shu tumga qarasam. Mayli, aylantirib ko'ramiz oxirigacha. Karuchi, bu 3-ta personajdan bittasini tanlash kerak ekan. Mami Jononni kiyimi menga yoqib qoldi. O'shani tanlab aylantirishni boshladim. Qarang nima chiqar ekan deb. Mami Jononni kiyimi olov bo'lib turibdi. Ochilgan atirgul. Yo, atirgul g'unchasi. Joningdan oppoqini so'ngingdan. Hoy. Ayo, bu chillashira olmayman. Xuddi 500 yusiga mifik kiyim beradigandek tanlashimni qaranglar. Mifik kiyimli sezotgan bo'lsanglar, hammasi bir-biriga o'xshaydi. Men bu opani kiyimi qizil, faqat oldi yonib turishi yoqdi. O'shaning uchun mana shu balki chiqib qolar 500 yusiga. Dedim-da, aylantirishni boshladim. Ketdik. Yo'q, chiqmadi. Yana. Yo'q, yana chiqmadi. Opa, ramkasini berdi. Yaxshi. Zo'r ketasan, xolol. Yana. Ayyo, chiqmadi. Monetasini ber yotibdi. Ko'proq pul ishlatsin deyotdi. Boshi bor, miyasi yo'q insonlar buni ochadi. Chunki bir xil X kostyumlar deyarli hammasi bir xil sezotgan bo'lsanglar, 500 yusiga nima ham berardi deb aylantirdim. Aylantirayotdim men hali ham. Faqat tangasini beryapti. Yana ketdi. Yo'q, yana. Vo, uroq. Uroq berdim, o'rtoqlik ko'rdinglarmi? Yaxshi, yana tangasini beryapti. Yo, mana. Mifitski emotsiya berdi. Yaxshi. Qani yana nima berar ekan? Bunda o'ylab qarasa, bir tinga qimmat narsa-da, atak. Yusiklarim tugayapti o'rtoqlik. Ko'ramiz, oxirigacha aylantiraman. Bitti-bitti aylantiraman ataylabdan. Nima chiqar ekan deb. Omatda. Chiqsa chiqdi, chiqmasa boshqa aylantirmayman shundoq. Shashvar ber, hech bo'lmasa iplos o'yin o'ynab yura. Vau! Vau, planyor berdi. Yaxshi, bo'ldi. Yusik tugadi. Bo'ldi, tamam. Endi tomosha qilamiz, nimalar chiqqan ekan. Borligi baraka, boshqa pul ishlatish yo. 500 yusiz jalka lekin. Mifitski emotsiya. Vau, didigan ish narsasi yo. Yig'lab kulyaptimi, tushunib bo'lmaydi. Endi planyorni sinab ko'ramiz. Bu normalni, bu yaxshi. Yaxshi. Yo, jonim. Like va podpiska.